Mana dispanser xonasi, qabulxona, hech kim yo'q. Mana buni amaki hozir chiqdi. Kecha soat 8 da kelganman men. 8 dan beri hech kim qaraga yo'q. Istima bilan kelganman kechasi. Amaki, men o'g'ikini kelganimda 10 marta kirgan. Nima kirmaysizlar? Odam istima bilan yotibdi mana edi. Kirganingiz yo'q, men kechasi bilan uxlaganim yo'q. Kechasi bilan uxlaganim yo'q men. Mana soat 2 da men telefon qilganman. Qayda qayda yotibdi nima? Mana hamisha mayda o'tiradi mana yerga. Mana hamshiralar uxlab yotibdi mana. Mana hamshiralar uxlab yotibdi mana. Ko'ryapsizlar. Kulak yoktu hemen bana. Hemşireler. Bana hemşireler. Böyle koyuyorlar hemşireler. Kulak yoktu, o çık gidiyordu.